yana bir bor barcha barchaga tong xayrli bo'lsin bugun biz sizlarga salomatlik borasidagi eng muhim va kerakli tavsiyalarni aytib o'tamiz agar siz salomatligingizga befarq bo'lmasangiz lavhamizni albatta tomosha qiling qunduzxon bilasizmi tez tibbiy yordam mashinasining ovozini eshitganimda menda qandaydir qo'rquv vahima paydo bo'ladi menimcha bu ovozdan hammada vahima bor shuning uchun aziz tomoshabinlar mana shunday holatga duch kelmaslik uchun avvaldan salomatligingizga befarq bo'lmang yaqinda bir ma'lumot o'qib qoldim bugungi kunda dunyo aholisining salkam 3 dan 1 qismi yurak qon tomir kasalliklaridan aziyat chekayotgan ekan buni qarang dilmurod aynan yurak ishemik va qon bosimini ortish oqibatida ham dunyo bo'yicha eng ko'p o'lim holatlari qayd etiladi qunduzxon xo'sh bu shunchalik xatarli ekan nima uchun uni oldi o'z vaqtida olinmayapti bunga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz menimcha asosiy sababni mutaxassisdan olganimiz ma'qul shuning uchun biz aziz tomoshabinlar <laughs> numa nutri makon sog'lomlashtirish markaziga keldik va hozir mutaxassis oldiga yo'l olamiz qani ketdik qadrli muxlislar yuqorida aytib o'tganimizdek bugun biz yurak qon tomir kasalliklari mavzusida suhbatlashamiz suhbatdoshimiz numa sog'lomlashtirish markazi rahbari oliy toifali shifokor malakali nutritsiolog tajribali valiolog baxtiniso azimboyeva assalomu alaykum alykum har doim siz shir choya kelardingiz ana endi o'zimiz bostirib keldik numa nutrimakon sog'lomlashtirish markaziga butun insoniyat uchun muhim bo'lgan yurak ishemik va qon tomir kasalliklari haqida gaplashmoqchimiz aynan numa mahsulotlarni ushbu kasallikka ta'siri qanday yurak qon tomir kasalligini kelib chiqishi bu qonni quyulishi ifloslanishi toksinlar shlaklar ya'ni buni qanday qilib qan qon hmm. quyuqlashyapti nima uchun bu shlaklar qayerdan kelyapti degan savollarga mana shu yeyotgan oziq ovqatimizda konservantlar konservalanganlar hammasi bizni qonimizni ishqoriy muhitini kislota muhitiga o'tkazib yuboradi ya'ni quyuq bo'lib bir biriga yopishib ketadi o'shanday hmm. vaqtda trom hosil bo'lib mana shu qon tomiri yorilib ketib infarkt yoki insult holati kelib chiqadi tanamizdagi qonni tozalash uchun Numa programmamizda ya'ni qon tomir kasalliklarini kompleks yondashuv kerak bitta dori bilan tuzatib bo'lmaydi bizani organizmga kerak bo'ladigan aminokislotalar germaniya texnologiyasi orqali 50-55 besh gradus bilan ya'ni mikronutrient holatiga olib kelingan ozuqa bilan organizmni butun tanani ta'minlab qon tomirlarni yurak qon tomir kasalliklari hammasiga shifo bera oladi ya'ni ni adios opa uzr gapingizni bo'ldim hozir nutrient degan so'zni ishlatdingiz shaxsan men bu so'zni birinchi bor eshitishim men uchun ham yangilik nutrientlar <laughs> bu yoki <laughs> qayerdan olishimiz mumkin demoqchisizda shundaymi ha menimcha nutrientlar degan so'z ko'pchilikka notanish organizm uchun kerak bo'ladigan barcha makro mikro elementlar bizni to'yintirib turadigan va bizni sog'lom qilib turadigan vitaminlar ham aminokislotalar fermentlar hammasi nutrientlar deyiladi bundan tashqari bu mahsulotimizni tarkibida aynan polipeptid o'simlik fermentlari mavjud bo'lib yurak qon tomirlarida shu qonni taksinlardan shlaklardan tozalash uchun aynan mana shu fermentlar kerak bu o'simliklardan olinadigan fermentlar qonni tozalab berish xususiyatiga ega baxtisoba xalqimizda shunday naql bor har bir kasallikni davolagandan ko'ra uni oldini olgan ma'qul deyishadi bu borada qanday tavsiyalarni bergan bo'lardingiz qarang kasallikni oldini olish deganda biz ko'pchilik insonlar o'zini sog'lom deb biladi-da. bugun kuchsiz holsizman dedingizmi demak tanangizda nutrientlar yetarli emas ya'ni kasal bo'lishingizni kutayotgan bo'lsangiz unda kasaldan chiqish keyin qiyinroq bo'ladi bugun bemorlarimiza aynan yurak qon tomir kasalligidan shifo ola olmayotganlar qancha bugun qancha qancha dorilar iste'mol qilib yurganlar qancha lekin davleniyasi yildan yilga ko'payib undan shifo topa olmayotganlar aynan numa Detox programmasi siz uchun chunki qon bosimini me'yorlashtirishi uchun qonni tozalash qon tomir devorlari torayib ketgan atrskroz kabi kasalliklarda xotirani hattoki miya qon aylanishini yaxshilash uchun aynan numa detoks programmasi yordam beradi numa mahsulotimizni tarkibida fitosterollar mavjud bo'lib qondagi yetmish foiz xolesterindan xalos etish uchun yordam beradi buni ham biz o'simlik sabzavotlardan ola olamiz xolos va buni ko'pgina dorishunos mana shunday e, mutaxassislar yaxshi biladi va moddasi bo'lgani uchun kapilyaroprotektorniy membrana protektorniy ya'ni kapillarning hamma qon tomir devorlarini mahkamlagani uchun hujayralarning membranalarini mahkamlagani uchun yurak mushak qavatlarigacha mustahkam qilgani uchun yurak qon tomir kasalliklari aritmiya stenokardiya yoki bo'lmasa remokardit miokardit va shunga o'xshagan kasalliklar bo'lsa yoki bo'lmasa qon bosiminiz baland bo'lsa judayam yaxshi yordam beradi aziz tomoshabinlar numa nutri mako mahsulotlari sizda qiziqish uyg'otgan bo'lsa hozirni o'zidayoq numa markazga qo'ng'iroq qilgan holda valyulog mutaxassislardan mutlaqo bepul maslahatlarni olishingiz mumkin agar o'ttiz daqiqa ichida qo'ng'iroq qilsangiz va aynan shirchoy ko'rsatuvi nomidan deb aytsangiz sizga 30 foiz chegirma qilib beriladi va butun o'zbekiston bo'ylab bepul yetkaziladi shu o'rinda telefon raqamlarni ham eslatib o'tamiz ellik besh kodi bilan besh yuz uch yetmish sligingiz o'z qo'lingizda azizlar shunday ekan bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang baxtinisa opa siz bilan hali sog'lig'imiz haqida umuman organizmimizdagi turli xil xastaliklar haqida juda ko'p suhbatlashamiz hali kelamiz sizni ofisingizga bugungi ma'lumotlar uchun sizga rahmat to'g'risi bugungi ma'lumotlardan keyin men hozir menimcha dadamga ham bir kitob ketamanrahmat